Turon 20 yil axborot agentligi har xil auditoriyani qiziqishidan kelib chiqib, obyektiv, tushunarli shaklda axborot berishga ixtisoslashganmiz. Endi mavjud media bozordagi, O'zbekistondagi mavjud media bozordagi Kun.uz, Daryo.uz, Gazeta.uz, Anhor.uz, O'zmetronom, Fergana.ru shu kabi nashrlardan nima farqingiz bo'ladi sizda? Ya'ni farq shuki, bizda media bozorida boshqa ommaviy axborot vositalari bo'lgani bilan mana shu sanab o'tganlar ham bo'lgani bilan baribir bu chet ellik mana jurnalistlar, ekspertlar bilan gaplashganimizda hamma baribir Markaziy Osiyo, xususan O'zbekiston haqida axborot kam degan xulosaga kelishyapti. Bu ustiga bizda ommaviy axborot vositalarida bir biridan ko'chirish degan bir kamchilik bordi. O'shanga biz axborot agentligi aynan vazirliklar, idoralar bilan to'g'ridan to'g'ri ishlab, ulardan qonun doirasida, bu davlat organlarini ochiqligi qonun doirasida axborot berishni so'rab, ular bilan birgalikda ishlab, mana shu birinchi bo'lgan axborotni olib chiqishga intiladi. Xabar agentligimizda tahlilchilar bor. Bu degani chiqayotgan axborot albatta ularni ko'z ostidan o'tadi va boshqa axborot vositalari berayotgan axborotdan farqlanadi, chunki ichiga kerakli bo'lgan mulohazalar joylashtiriladi. Buning ustiga konstruktiv kritika bizga tarafdan qo'llab-quvvatlanadi. O'shanga biz faqat faqatgina axborot emas, aynan ma'lum bir maqsadga yo'naltirilgan tinglovchiga, eshituvchiga, tinglovchiga obyektiv tarzda o'sha masalani yoritib beradigan agentligimiz. Ya'ni bir tabu bormi, masalan, cheklov? Aytaylik, hamma narsani tanqid qilamizu, xo'p, O'zbekiston prezidentini tanqid qilmaymiz degan ma'noda biror bir masalada cheklov oldinglarmi o'zlaringizga? Yo'q, unaqa bir cheklovimiz, xudoga shukr, yo'q. Ya'ni bizga qonun bilan nima taqiqlanmagan bo'lsa, amal qilayotgan qonunchilik doirasida axborot yetkazamiz. Buning ichida gosorganlarni faoliyati ham bo'lishi mumkin. Masalan, agarda xalqdan tushayotgan murojaatlarda biron bir nimadir yoqmayotgan bo'lsa, biron bir normani xatoligi ko'tarilsa, jamiyatda shu muhokama bo'layotgan bo'lsa, shu masalani ham yoritamiz. Uning ustiga harakat qilamizki, o'zimizni ham biron bir takliflarimizni olib kirishda o'sha masalani hal qiladigan. И davlat organlari shunga yarasha o'zini pozitsiyasini harakat qiladi, xalq pozitsiyasini yetkazamiz. Nafaqa munosabatda ishni ko'ryapmiz. Bunaqa bir tabu bo'lgan bir mavzu bizda yo'q. Endi matbuotni media bozordagi o'rni borda, mana darakchi bor, darakchida o'sha sariq matbuot alomatlari bor. Qo'shiqchilarni nima ishton kiygani, nima ko'ynak kiygani, nima ashula aytgani va hokazo, va Bekajon degan o'sha darakchini bir variantida aytaylik, o'sha ayollar bilan bog'liq maishiy muammolar, u ham o'sha sariq matbuotga yaqin. O'zA oldingi variantda biroz rasmiy edi. Aytaylik, Daryo.uz, Kun.uzlarda bir digest elementlari borda. Shu ma'noda qanday bu nima? Agar nima Britaniya nuqtai nazaridan olsak, Britaniyada Financial Times gazetasi bor. Jiddiy qaror beradigan odamlar o'qiydigan va Sun gazetasi bor. Sun gazetasi o'sha sariq gazeta. O'sha palitrada qayerda turibsizlar sizlar? Va endi Amdoka sifatida balki ko'proq Associated Press, Reuters'ga o'xshagan bir agentlik bo'lishni niyatlamiz. Biz ularni o'sha stilida ishlashga harakat qilamiz. Chunki o'sha bizga berayotgan axborot albatta tekshirilgan bo'lishi kerak, jiddiy axborot bo'lishi kerak, ya'ni aholini keng qatlamlarga qiziq bo'lgan ma'lumot. Bu farqi yo'q, siyosat sohasidami yoki madaniyat sohasidami, ko'z berilayotgan axborotda har doim biron bir yangilik bo'lishi kerak ichida, mavzuni aholiga yetkazish, davlat ichidagi va davlat tashqarisiga ham yetkazish O'zbekiston haqidagi ma'lumotlarni. Endi dunyoda u yoki bu nashr haqida gapirsak, orqasida falonchi turibdi deyiladi. Masalan, Italiyaning sobiq bosh vaziri Berlusconi juda katta media nimalarga, korporatsiyalarga rahbarlik qilgan, yoki Amerikada CNNni tashkil qilgan, masalan, Turner, yoki Rossiyada aytishadi, mana milliarder Novaya gazetasi orqasida turibdi deyishadi. Bu dunyoda shakllangan narsa. O'zbekistondagi mana shu Turon 24 nashrining orqasida biron bir qudratli odam bormi? Masalan, Alisher Usmonov deymizmi? Masalan, misol uchun aytyapmanda. Yoki bitta katta bir iqtisodiy guruhpa bormi, qandaydir
chunki moliya masalasi muhim. Moliya masalasi muhim. Men bunga aniq bir javob berish uchun mana yig'lab turgan vazifam, masalan, buni bilmasligim ham mumkin. Bu endi nodavlat tashkilot, albatta, ma'lum bir sponsorlar bor. Siz aytayotgan insonlarni menimcha bunga hech aloqasi yo'q. Men hozircha o'zim bilganimcha aytishim mumkin. Ma'lum bir sponsorlar bor, hozir reklama beruvchilarni ham qidiryapmiz. Faqat shu yo'sinda sizga hozircha javob berishim mumkin. Mana o'zbek matbuoti 27-iyun kuni bayram qilamizku, o'zbek matbuoti kuni deb. O'sha kuni Taraqqiy degan gazeta chiqqan. Toshkentda Taraqqiy degan gazeta chiqqan. Va bu gazetani birinchi sonini o'zlarini puliga chiqarishgan nimalar jadid bobolarimiz va o'shanda yozilgan har bitta sonda reklama beringlar keyingi soni chiqish uchun e'lonlarni narxi shunaqa degan ma'noda ular ochiq aytishgan. Shu masalada sizlar mana 8-sentyabr kuni jurnalistlar hamjamiyati kuni ochilish qildinglar va o'tmishdagi Hurriyat deymiz Tarjimon degan gazeta bo'lgan Gasperinskini yoki Hurriyat gazetasi Vaqt degan gazeta bo'lgan Turkistanskiy vedomosti degan gazetalar bo'lgan o'tmishda. Shu ma'noda qaysi nashrlar bilan o'zlaringiz bog'liysizlar va yashab qolish uchun nima qilmoqchisizlar ya'ni moliyaviy jihatdan? Ikkita savol sizga. Moliyaviy jihatdan agar axborotni vaqtribumi bo'lish kerak edi, to'y aholiga qiziq bo'lgan asosan tahliliy nuqtai nazardan qiziq bo'lgan materiallarni bersak, menimcha har xil reklama beruvchi bizga keladi. Chunki bizlarni kuzatyapmiz axborot makonini, qanaqa xabarlar bor O'zbekiston axborot makonida, nima qolgan ommaviy axborot vositalari nima qilishga harakat qilyapti, o'shani o'rgangan holda aynan ko'proq tahliliy yangilik bo'lsa ham ozgina ichiga tahlil elementlarini qo'shgan holda berishni niyat qildik. Siz aytayotgan gazetalar bo'yicha bir paytda chiqarilgan bu yil tarixda bo'lgan gazetalar aytyapsizda, jadidlar bilan bog'liq. Demak, bu gazetalar o'sha o'zbek matbuotini ilk boshlab berganda yo'nalishlar, masalan, Tujjor degan gazeta. Xabarim, xabarim bor. Tujjor degan gazeta asosan ekonomistik, iqtisodiy masalalarga qaratilgan bo'lgan. Taraqqiyot gazetasi o'sha jadidlar nuqtai nazarini ifodalagan. Undan tashqari Vaqt Erik degan gazetalar bo'lgan. O'shalardan qaysi biriga bir vorislik hissi bor deyapmanda. Tarjimon degan gazeta bo'lgan, Bog'cha saroyda bosilgan. U ham tarqalgan Turkistonda. Endi balki nimadir o'sha Taraqqiy bilan bog'liq elementlari bordir, balki aytmoqchi bo'lganim, bizani axborot makonida ko'proq axborot umumiy xarakterga ega, ya'ni konkretika kam ichida. Bizlar shu nuqtai nazardan konkretikani boyitgan holda bermoqchimiz. Shu agarda endi Taraqqiy ham shu yo'nalishda bir paytda harakat qilgan yozgani, balki shunga o'xshash joyi bordir. Hozircha man birontasi bilan bir marta bog'lamasdim, chunki hozir aktual vaziyatdan kelib chiqib, O'zbekistondagi ommaviy axborot vositalari ahvolidan kelib chiqib, aynan biza bir alohida bir o'z o'rniga ega boshqalardan ajralib turadigan agentlik bo'ladi deyishni ayta olaman. Endi mana Sardor Salim o'zini Facebookdagi sahifasida yozdi, bir reklama sifatida ko'rdim bu narsani. Demak, o'zi bilan o'zi bahs qilgan millatgina yashab qola oladi va gazeta millatga o'sha o'zi bilan o'zi bahs qilish imkonini yaratadi dedi. Va O'zbekistonda qanaqa ko'rasiz mana shu bahs qilish nimasini? Chunki hatto axborot cheklangan o'sha Rossiyada ham talk show'lar bor, juda katta bahs maydonlari bor-da. Men Yevropani, Norvegiyani, Shvetsiyani aytmayapman. Lekin O'zbekistonda uydagi gapni ko'chaga chiqarma. Uydagi gap uyda qolsin. Otangni onangga bepardoz ko'rsatma degan bir qancha maqolalar bor-da. Shu ma'noda bir yopiqlikni zehniyatimizga singanday. Buni teskarisini qanaqa qilasizlar endi? Ya'ni zehniyatimizga zid bo'lsa agar. Ochiqlik. Endi agar hozir kuzatayotgan bo'lsangiz, hattoki O'zbekiston 24da ham muammoli vaziyatlar ko'tarilyapti, ikki tomonga ham so'zlashga imkon berilyapti. Sekin-sekin bo'lsa ham shu jarayon davom etmoqda. Bizlarda ham shu bu Turon 24 ma'lum bir darajada bir площадка vazifasini, forum vazifasini bajaradi. Bu yerda har xil tomonni fikri bo'lishi mumkin. Masalan, oddiy aholi vakillari, ularning munosabati, murojaati, balki e'tirozi, bu yerda davlat idoralarini pozitsiyasi,
ikkovlar tarafdan kiritayotgan o'sha bahs haqida gapirayotgandik, ya'ni turli qatlamlarga minbar beramiz dedingiz. O'zi matbuotni vazifasi ham o'sha, ya'ni Sardor aytdiki, agar gazetada matbuotda bahslashmasa ko'chada bahslashishi mumkin, bu yomon oqibatlarga olib kelishi mumkin dedida. Shu ma'noda matbuotda bahslash, o'sha gaz chiqarish, par chiqarish. Endi qarangda, mana yillar davomida keyingi O'zbekiston mustaqillik bo'lgandan keyin yangi bir hodisa yuz berdi. Tabiatan o'troq bo'lgan o'zbek xalqini bir qismi chet elga chiqib ketdi. Ya'ni aytaylik, diniy muxolifat nuqtai nazaridan hijratga chiqib ketdi bir qismi, chet emigratsiyaga kattagina qismi mehnat qilish uchun Rossiya, Koreya, Qozog'iston, Amerika Qo'shma Shtatlariga chiqib ketdi. Ya'ni mamlakatni bir qismi tashqarida yashaydi, kattagina qismi. Masalan, Amerikada yiliga 5000 oilaga nima beriladi? Green card beriladi. 5000 oila deganimiz bu kamida 20 ming odam degani. Yiliga 20 ming odam Amerikaga chiqib ketyapti. Ya'ni shu ma'noda tashqaridagi mehnat muhojirlari, diniy va demokratik muxolifat vakillariga ham minbar berasizlarmi? Shu paytgacha bunaqa minbar berilmagan mamlakat ichkarisidagi matbuotda. Masalan, o'sha din siyosiy masala bo'yicha chiqib ketganlar tagida nima yotgan, то есть balki noto'g'ri bir nimandir talqiba qilgandir, balki fikrlari to'g'ridir. Hozir o'zidan masalan uzoq harakat qilyapmiz, ba'zi shu masalada ikki tomonni pozitsiyasini bergani. Hozir chet elda yurganlarga endi agarda biron bir foyda nima deb tayinlagan konkretika, то есть ma'lum bir qismga qiziq bo'lgan konkretika davlat rivojlanishiga foyda bo'lgan konkretika bo'lsa, sizlarni pasosdan qochyapmiz-da, har xil nima ko'ksiga urib, men uni men buman degan gaplardan qochib, konkret bir masalada konkret bir taklif bilan chiqadigan odamlarga albatta minbar yaratishga tayyormiz. Endi har bir gazetani o'zini nimasi bo'ladida, slogan dedi. Avval sovet gazetalarini biz o'qirdik, boshida butun dunyo proletarlari birlashingiz deb yozib qo'yardi. Keyin O'zbekiston mustaqil bo'lgandan keyin Xalq so'zi gazetasining boshiga Xalq dengizi, Xalq to'lqindir deb ham yozib qo'yishdi. Keyin Amir Temurning gaplari yozildi. Ya'ni shunaqa bir shior bo'lardi. Va sizni shioringiz nima, gazetaning shiori? Turon 24 ni. Ну, Turon 24 hozir biron bir paka shakllantirmadik bir konkretni bir fraza. Ну, balki masalan ruschada bo'lishi mumkin, operativnost, ambitivnost, полноценность, balki mana shu zaylda mana shu so'zlarni ishlatgan holda bu slogan bo'lar bironta. Endi biron bir to'xtamga kelsak kerak. Bu ham endi bir asal bahsli masala, uni bir kelishi biron bir ixchamgina bo'lgan slogan. Manimcha ishlab chiqamiz. Keyin man ko'rdim ilk variantini O'zbekistonda mana 25 bilmayman necha yildan beri bir nechta avlod lotin yozuvida o'qishni bitirdi. Ular o'zlarini chatlashganda lotin yozuvida chatlashishadi. Lotin yozuvida yozishadi, o'qishadi. Agar yoshlar uchun mo'ljallangan bo'lsa, nima uchun lotin yozuvidagi varianti yo'q sizlarnikida? Masalan, daryo uzda bor, boshqa kun uzda lotin yozuvida bor. Bizlar shuni ustida ko'proq ishlayapmiz. Saytni ba'zi kamchiliklari bor. O'zimiz hozircha ko'rib turgan. И бурдан бир камчилиги ҳозирча шу. Ана бу программист тарафидан хал қилинган масала, инфляция шу яқин кунларда ба ҳафталарда бу заводлар тарафидан ҳал қилинади.